Lekin mana toshi bilan sotmoqchi emasdirsiz. Dollarchasi bilan sotmoqchi emasdirsiz. Bunisiga ming. Shu kichkina tosh yarim gram chiqadi. Hozir men sizga boshqasini olib qo'ysam. Hop. Hop. Necha ming qilgan lambat? Qog'ozga qarang. 529 so'raversan, xursand bo'lasizmi? Hop, 5.800 ming so'm. 20 ming so'mni qo'shib bermasam, hozir kommentariyada dabdala qilishadi. Nima bermading? Amina bitta o'chib qo'ysam bo'ladi. So'king. Hatta shu qolsa mana sotib kelyapti. Sotib kelyapman. Ishlatib olasiz. Olarmikan? Ne olmaydi istanki? Yana 80 mingiz bormi? 80 ming bor. Oladi istanki. Ishlamasam edi. Istanki anaqaniki, nima edi? Hokimiyatniki, ommaga ko'rsinchi. Bo'ldi, mana aytdinglar. Profilingizga o'xshaysiz. Videoga oldi, ha. Shunday berib yuboring, bo'ldi. Anaqa qilsangiz, menga anaqamga Instagram. Yo'q, men 80 ming desanglar borib beraman. Ha, yirtig'i bilan birga. Toshi bilan birga oldimi? Barakasini bersin. Qizlar kelib turinglar. Menga Instagramdan yozib yuborsangiz, anaqa olaman, ulaverman. Oling. Kelib turing. Mabodo mana mashinani ham sotib yuboramiz. Grammini 100 dollardan mas sizlarga 1.150 mingdan qilib beraman. Qiziq bo'lsa, yozib yuborasizlar. Sog' bo'linglar.